Mashinasiga moy, filtr, avtomat korobka moy hamma narsasini kamchiliklari bilan, nimalarga e'tibor berishingiz kerak bo'lgan joylari bilan ko'rsatib beramiz. Cobalt'ni motor moyili 8000-10000 kilometrda alishtirasiz, 5 ga 30 sintetika quygan bo'lsangiz. Agar kam haydaydigan bo'lsangiz, uzog'i 1 yil muddat ichida almashtirishingiz kerak. Bo'lmasa moyi ichida qo'shilgan prisatkalari tagiga o'tirib cho'kib qoladi. Avtomat korobkani 40000 kilometrda almashtirishingiz kerak, undan ko'p sizning mashinangizga. Antifriz qizil rang G12 Plus'i 250000 kilometr yoki 5 yilda almashtirsangiz, mashinangiz uzoq umr sizga xizmat qilib beradi. Birinchi bo'lib, paddonli moyni to'kib olamiz. Bu motorning joyi. Bu yerdan taxminan 3,5 litr moy tushadi hozir. Tepadan havo urib yuboramiz. Sababi motor ichida tepa chastida qolib ketayotgan moylar pastga yaxshilab tushib ketishi uchun. Cobalt'da paddon tekis bo'ladi. Probkasi pastda bo'ladi. O'shaning uchun bunda shpritsni tortish shart emas. Filtrga ichiga moy quymaymiz, faqat salligini o'zini yaxshilab moylab qo'yamiz. Sababi bu keyin yechayotganda yopishib qotib qolmasligi, yechib olishga oson bo'lishiga. Moy filtr yechib olgandan keyin olib bitta ko'rsanglar bo'ladi. Filtrda mana ko'ryapsizlar, toza turibdi, moy faqat qora rangda alohida turibdi. Bu degani oxirgi quygan moyingiz sifatli va motorni qoraytirmayapti degani. Agar shunaqa turgan bo'lsa qo'rqmang. Agar filtr juda ham qop-qora bo'lib chaqib ketgan bo'lsa, demak oxirgi marta quygan moyingiz sifatsiz, yaxshi emas moy quyganingizni bildiradi. Cobalt'ga 5 ga 30 Dexis 2 moy quyganingiz yaxshi, o'zi sizga shu moy yozilgan. Mabodo yangi Cobalt'da bo'lsa 0,20 quysangiz ham bo'ladi. O'zi aslida 2014-yilda o'zida boshida shu Cobalt'da endi chiqqan paytda ham mashinaga 0,20 moy quyish tavsiya qilingan edi, keyin 5 ga 30 ga o'zgartirilgan. Motor hech nima o'zgarmagan. Yangisida ham moy kanallari o'zgargan yo'q. Tak что 0,20 quysangiz ham bo'ladi, 5 ga 30 ham. 10 ga 40 quyuroq ham mumkin emas degan bo'lsanglar, u o'zi mineralniy bazada tayyorlangan bo'ladi. Ko'p qismi sintetikasi 25% bo'ladi. Shuning uchun sintetika quyishinglarni tavsiya qilamiz. Avtomatik korobka moyini almashtirayotganda birinchi bo'lib paddonni yechib olamiz boltini. Xo'p, bu yerdan yechganimizda 5,5 litr moy tushadi. Keyin qolganini naryoqdan aylantirib tushirib olamiz. Ularni ham ko'rsatamiz. Korobkani moyi paddondan oqib olgandan keyin mana tepada 11 bolti bo'ladi. Shu boltni yechib olamiz, u korobkani ustida turgan bo'ladi. Etdan havo uramiz. Havo pastda turgan moyni haydab chiqaradi. Shunda yana taxminan 1 litrcha moy tushadi. Mana bu 11 bolti ko'rinib turibdi. O'sha yerdan havo uramiz, o'shanda pastdan moy tushib ketadi. Mana hozir moyga havo urganda tushish jarayoni, ya hozir mana ko'rasizlar, sho'ldirlar sekin yana tushadi. Shunda bu yerdan tushgan moy 1 litrdan oshiqroq bo'ladi. Shu boy aytgandek 5,5 to'kildi, bu yerda yana 1 dan oshiqroq, o'pshi 6,5 litr moy tushgan bo'ladi shunda. Shunda 6,5 litr moy pastga tushib ketadi, yana ichkarida ozgina moy qoladi. Uni chayib chiqarishimizni ham hozir ko'rsatamiz. Korobkaning ichidagi moyi nega maksimalni yaxshi toza almashtirish kerak? Sababi ichida ortiqcha moy qolib ketadigan bo'lsa, yangi moyga aralashadi. Yangi moyingizni ham birpasda xuddi eskidek qop-qora rang qilib qo'yadi. Bu sizni yangi quygan moyingizni kam xizmat qilib berishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun korobka moyi ichini top-toza qilib, yaxshilab almashtirsangiz, sizning mashinangizning korobkangiz uzoq sizga xizmat qilib beradi. Hozir mashinani zavod qilamiz. Mashinani zavod qilganimizda avtomatik korobkaga yangi quyib bergan moyimizni gidromuftada qolgan moyni siqib chiqaradi. Gidromuftadagi moy hech qanaqa to'kilmaydi, boshqacha imkoni yo'q uni to'kib olishi. Uni faqat ichiga moy quyib, ginini ichidagi moyni chiqarib olsa bo'ladi. Shunda gidromuftaning ichi ham top-toza bo'ladi. Cobalt'ga ATF Dextron 6 moy quyish kerak. Keyin mashinani zavod qilishdan oldin tepada yana 11 boltni yopib qo'yish kerak. Bo'lmasa yerdan tepaga moy otib, hamma yoni moy qilib tashlaydi. Antifriz qizilidan quyishingiz kerak. Lekin yaxshi e'tibor beringlar, shu G12 Plus bo'lsin qizildan. Hammasi ham G12 bo'lavermaydi. 11lari ham bor. Nega 12? Sabab 12silarda 5 yil xizmat qiladi yoki 250 ming. Agar ana 11ni quysangiz yoki ko'kini quyadigan bo'lsangiz, sizning mashinangizda tez yomon bo'lib ketishiga sabab bo'lishi mumkin. O'pshi, moy, filtr, antifriz, korobka moy hammasini almashtirish jarayonini ko'rdinglar. Foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Boshqa mashinalarni ham qo'yib boramiz.